Hozir chi? Shu yerda o'tirgan hammamiz tilimiz Allohdan qo'rqaman deydi hozir. Va bitta bolaga mikrofonni berib, masjidda mana qorakamdan boshlab aylantirib kelib, bu Murodillonda to'xtasin de mikrofon. Hammalaring, men ham aytaman, hamma aytadi, ha, siz Allohdan qo'rqaman, qo'rqaman. G'irt yolg'on bu gap. Allohdan qo'rqasanmi desa javob qilma bunga deydi. Nimaga desa, yo'q desang iymondan ayrilib qolasan deydi. Ha desang yolg'onchisan san deydi. Nimaga yolg'onchimiz? Biz yo'q demaymiz, ichimizda eng yomon bola ham Allohdan qo'rqasanmi desa yo'q demaydi. Bu baxt bu. Zo'r bu. Lekin Allohdan qo'rqaman degan so'z qachon baxt? Agar rost bo'lsa baxt bo'ladi. Allohdan qo'rqqan bola eng pastidan boshlaylik, eng pastidan. Allohdan qo'rqqan inson nos chekmaydi. Allohdan qo'rqqan odam sigaret chekmaydi. Endi tasavvur qiling. Shuniki qilmasa endi tepadagilarni bilasizmi? Umuman yaqiniga bormaydi. Tepadagilar o geroin, nasha, psixotrop tabletkalar, suyuqlik ichimliklar, Allohdan qo'rqqan odam bu narsalarni iste'mol qilmaydi. Allohdan qo'rqqan odam namoz o'qimay yurmaydi. Arzimagan narsani bahona qilib bomdodni qazo qilib qo'ymaydi.